Assalomu alaykum. Bugun 3-aprel ayni damda Humo Arena hovlisidamiz. Hozir biz bugun bokschilarimizni qo'llab-quvvatlashga kelgan muxlislarning kayfiyati va fikrlari bilan qiziqamiz. Ketdik. Bugun bokschilarimizni qaysi birlardan nokaut kutyapsiz? Hasanboydan. Sizchi? Hasanboy. Bizam Hasanboy, aşağıdan keldim. Baletchi kelibsiz. Rahmat. Hasanboy do'stmatovning. Bahodir Jalolovdan. Anonga mayda eng kichik. Hasanboy do'stmatov kayin. Zo'r o'sha zo'r. Hammadan ko'ra o'sha zo'r. Men bilmayman. Nega bilmaysiz? Shahram g'iyosovdan. Bugun qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Bugunmi? Isroildan, Xudo xolasa. Isroildan ham, Murodjondan ham, har biridan Xudo xolasa. Kutamiz hammalarini omadini bersin. Og'a O'zbekiston. Shahram g'iyosovdan. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugun qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Bahodir Jalolov. Sizchi? Hasanboy Do'stmatov. Shahram g'iyosov. Sizchi? Shahram Murodjon. Shahram. Nokaut? Hammasidan. Hammasi nadasta o'yini bo'ldi. Men Hasanboy Do'stmatovdan. O'zimizdan ham o'zbeklar yaxshi. Panel ismi qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Hasanboy Do'stmatov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Shahram G'iyosovdan. Shahramdan. Isroil Madrimi. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugun qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Ahmad Aliyevga qaraymiz endi. Ahmad Aliyev chempion. Xudo xolasa Ahmad Aliyevga balet qilgani keldik hammamiz. Isroil Madrim. Assalomu alaykum. Bugun qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Bahodir Jalolov. Keling, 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 keling. Bugun qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Bugun Bahodir Jalolov. Qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Bilmadim. Vabshe qiziqmayman. Bizlar Shahram G'iyosov bilan Bahodir Jalolovdan birinchi raundni birinchi o'zida nokaut kutamiz. Salomon Buxurolikman. Nasib bo'lsa agar Shahram G'iyosov birinchi raundda nokaut qilishi kerak. Qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Murod Ahmad Aliyevga kutamiz. Bahodir Jalolov. Sizchi? Qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Isroil. O'rtog'im bilan manda. Keling. Shahram G'iyosovku. Isroil Madrimovga omad tilaymiz. Sizchi? Bahodir Jalolov. Olg'a. Rahmat. Bugun qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Hasanboydan. Assalomu alaykum. Bugun qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Bugun Iqboljon Xoldarov, Hasanboy Do'stmatov, Murodjon Xudo xolasa nokaut qiladi. Shahram barchasi nokaut qiladi degan umiddamiz. Hammasi hozir tayyor. Tayyorlanishdi bu musobaqaga Xudo xolasa hammasi g'olib bo'ladi. Shahram G'iyosov. Shahram G'iyosovdi. Rahmat. Assalomu alaykum. Qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Shahram? Murodjon Ahmadaliyevga albatta uni jangi juda kuchli bo'ladi, shunga balet qilamiz ko'proq. Bugun qaysi bokschimizga nokaut kutyapsiz? Bahodir Jalolovdan. Nima deysiz? Savolingizni qaytarib oling. Qaysi bokschimizga nokaut kutasiz? Hammasidan. Asl nomi Murodjon Ahmadaliyev. Shahram G'iyosov. Isroil Madrimov. Shahram G'iyosov. Rahmat. Bugun qaysi bokschimizga nokaut? Shahram G'iyosov. Shahram G'iyosov. Ye bizdan ham mana olmaysizlar, Hasanboy dadasi o'ladi. Voy Do'stmatov. Ayni damda biz muxlislar orasidan Hasanboy Do'stmatovning dadalarini uchratib qoldik. Hozir ularning fikrlari bilan qiziqamiz. Assalomu alaykum. Bokschilarimizdan nokaut kutasiz? Biz bokschini dalasi hisobida aytaman. Hammasiga omad tilayman. Hammasi ham nokaut qiladigan yigitlar. Hammasiga omad tilayman. Hammasidan yaxshi o'yinlar kutib olamiz, xudo xolasa.
Mana o'g'lingiz birinchi marta O'zbekistonda jang qilyapti. Sizni ko'zingizda bo'ladi. Bu hayajonlar qanaqa bo'lyapti? Endi hayajon to'g'ri bo'ladi. Juda hayajonimiz bor, lekin ko'p o'tkizdi bunaqa o'yinlarni. Ko'zam juda pishib qolgan holatda. Lekin yutadi degan umiddaman, omad omonat o'yin. Nokaut qiladi deb o'ylaysizmi o'g'lingizni ham? Endi bu o'yin, u ham sportchi, bokser, u ham uraman deb keladi. Albatta endi holatiga qarab nokaut bo'lsa yana ham yaxshi, oxirigacha o'ynaversa yana ham yaxshi. Endi xudoim o'zi ko'rsatadi ki o'yin ham o'yin. Omon omad bokschilarimizga. Bugun qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Hammasidan nokaut kutamiz, xudo xolasa. Inshaalloh. Sizcha qaysi bokschimizdan nokaut kutasiz? Hasanboy. Sizcha? Murodjon Ahmadali. Hasanboy. Rahmat. Omad sizga. Hasanboy Do'stmatov albatta, i qolganlari ham. Isroillar ham. Hamma bokschilarimizga olg'a. Olg'a. O'zbekiston! O'zbekiston! Rahmat sizga. Mana muxlislardan fikrlarini so'rab oldik. Ko'pchilik Hasanboy Do'stmatov va Shahram G'iyosovdan nokaut kutmoqda. Jang oqshomini birgalikda kuzatamiz. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing.